Ro'shnolik ko'rmagan yurtda daholar, Manglayiga xorlik, quvg'in yozilgan, Qo'li baland bo'lgan doim yuholar, Qodiriy otilgan, Mashrab osilgan, Bobur yurtni tashlab Hind sori ketgan, Ibn Sino qabri Tehron tomonda, Usmonning talanti boshiga yetgan, Talantsizlar omon hamma zamonda. Beruniy bir umr saroyda bandi, Buxoriy bir burda nonga zor o'lgan, Muqimiy bo'ynida xorlik kamandi, Furqat ayriliqda qaddiyo bo'lgan. Bobom deb aytursiz buyuklar bari, O'z elida aziz bo'lmagan zinhor. Bilmassiz siz kimning nabiralari, Qoningizda ayting kimning qoni bor? Balki ul zotlarni quvg'inga olgan, Sizning bobolardir zolim, berahm, Boshiga ming turfa balolar solgan, Zalolatga toygan kaltabin qavm. Balki Ulug'bekning qatliga fatvo bergan bobongizdir sababi hasad. Turon osmonida o'chdi nur ziyo, Yulduzlar quladi, yiqildi rasad. 5 asr bo'ldiki qancha daholar, Tug'ilmay beshikda taslim qilur jon. Har bir qilgulikni tarix baholar, Haqiqat egilur, sinmas hech qachon. Bugun ham ahvol shu, buyuklar zotin, Qadriga yetmassiz, ozor berursiz, Choptirib yuribsiz zulmning otin, Haqtalab zotlardan bezor erursiz. Uyingizning to'ri muttaham olg'ir, O'g'riga hamisha yasatig'liq taxt. Tarix tilsiz guvoh, tan olmoq og'ir, Munofiq bo'lgansiz axir hamma vaqt. Buyuk bobolarga avlodsiz magar, Nega buyuklarga qilmassiz ta'zim? Kimki iste'dodli yutar qon zahar, Sizniki hamisha maishat bazm. Uzr, keskir so'zlar aytdim, vale bu Sayyid Abbos tig'i oldida nima? Yetar ongimizga sochilgan og'u, Yetar yolg'on, yaltir, yultur, jimjima. Tokay zehnimizni beramiz meros, Ko'hna zirhli oltin sandiq oldida. Boshimizdan olib do'ppini sharros, O'ylashib ko'raylik mantiq oldida. Ildizi 100 000 yil o'sgan bu shajar, Har yaprog'i qog'oz she'rim satriga. Buyuklar avlodi bo'lsangiz agar, Bugun buyuklarning yeting qadriga.